Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi kunda ajoyib bir anekdot chiqqan. Asrning eng kulgili anekdoti degan. Telefon va kompyuter insonlarning vaqtini tejash uchun yaratilgan edi. Hozirgi kunda bu ikkisini dastidan insonlarning yashashga vaqti yo'q. Haqiqatda ajoyib chuqur ma'noga ega bo'lgan anekdot. Nimaga? Chunki bugungi kunda yoshlarimizga qiyin bo'ldi. Yoshlarimizni chalg'itadigan ishlar, ularning qo'lidagi uskunalar nihoyatda ko'p. Bizning davrimizda qanday bo'lardi? Bizning davrimizda qo'limizga adabiyot, tarix kitoblarini olardik, belimizga belbog' bilan bog'lardik, to'rtta molda haydabtaliga borardik va u yerda molda boqish asnosida adabiyotdan she'rlar yodlardik, tarixdan sanalar yodlardik. Amir Temur, Amir Husayn, ular birlashgan janglar, ular asosida bo'lgan loy jangi nima uchun bo'ldi, kimga qarshi bo'ldi, mana shu narsalarni yodlab, analizlarni o'qib, o'zimiz ham ularni o'zimizga kumir, ya'ni qahramon sifatida ko'rib, ulardan yaxshi o'rnaklar olib katta bo'ldik. Alhamdulillah. Lekin bugungi kundagi yoshlarga nihoyatda qiyin, ularni ham tushunish kerak. Ularning qo'llarida 1000 dollarlik, 1500 dollarlik eng oxirgi rusumdagi uskunalar, planshetlar, telefonlar va ular internetga ulangan. Internet esa bitmas, tuganmas axborot manbayiga ulangan. Shu asnoda farzandlarimizni o'qishiga to'sqinlik qilayotgan narsalar ham bor. Nimaga? Chunki yaratilgan har bir narsani yaxshilik va yomonlik yo'lida ishlatsa bo'ladi. Masalan, pichoq bo'lsin, uni xohlasak oshxonada ishlatib ovqat pishirishimiz mumkin. Xohlasak uni bir insonga suqib olib, u insonni o'ldirib qotilga aylanishimiz ham mumkin. Xuddi shunday biz uchun yaratilgan ba'zi narsalar borki, ulardan to'g'ri foydalanadigan bo'lsak, u bizni ilm cho'qqilariga olib boradi. Noto'g'ri foydalanadigan bo'lsak, u bilan biz zalolatga uchraymiz. Ustozimizni aldagan kazzob sifatida barakamiz qochadi. Ota-onamizni aldagan sifatida, ota-onamizni duosidan biz mahrum bo'lib qolamiz. Shu narsani aniqlash uchun hozirgi vaqtda o'quvchilarni yolg'onlarni aniqlash uchun men Grammarly degan premium versiyasini olganman. Xo'p, va masalan aytaylik, biron bir o'quvchimni inshosini tekshirmoqchi bo'lsam, uni internetdan olingan olinmaganligini avvalo tekshirishimga to'g'ri kelyapti. Bu juda ham ustozdan ko'p energiya, ko'p kuch, ko'p vaqtni olyapti. Aytaylik, mana bu yerda upload fayl qilamanda va o'zimdagi insholardan birortasini olaman. Aytaylik, mana bu 39-chi darsdagi Masalaxon qizimizni inshosini olaman va akademik versiyasiga qo'yaman. Chunki menga biznes ham, general ham, email ham, casual va kreativ emas, balki akademik versiyada inshoni tekshirishimiz kerak. Tekshirishga qo'yaman. Undan keyingi ishim esa plagiarizm tekshirish bo'ladi. Plagiarizm bu internetdan olinganmi yo'qmi, mana shuni tekshirish. No plagiarism detected degani, demak bu qizimiz top-toza o'zi yozdi degani. Hozircha 50% ishonchimiz mana shu. Qarang, internetdan chiqmadi, hech qaysi veb-saytda yo'q ekan bu degani ham hali bu to'liq zo'r insho degani emas. Bu hali to'liq o'quvchini o'zi yozdi degani emas. Bugungi kunda bizda qo'limizda yaxshi imkoniyatlar bor. Masalan, ulardan biri Google Translate. Masalan, aytaylik, Google Translate English to Uzbek yozib olishadi o'quvchilarimiz. Va buni teskarisiga qo'yib, o'zbek tilida xohlagan narsasini yozib, ingliz tiliga tarjima qilib menga berishi mumkin. Aytaylik, men har kuni maktabga boraman. I go to school every day. Bunda umuman xato yo'q. Yana bir ikkita gap yozaylik. Maktabga boraman. When I go to school, I get a
A's in all my classes deyibdi. A baxa, onlarda 5 baxa şunaqa ki, A'lar deyən nəmanı veribdi. Bu ham topa doğru gəb. Demək, əgər oxucu, mənə şimdi qılıb Uzbek dilədə bir anarsanı yazıb, ingilis diləgə, minə Google Translate qılıb verə digən bosa, bayaqı Bayağı gramali bunu anıqlay olmaydı. Yani bunu brancaydan tekşirilgen, brancaydan koçirilgen ekanligini aytib bera olmaydı. Bunu olaman, kopirovat qilaman. Va qo'ydim. Qo'ydim. Xo'p. Va plagiarizmga qo'yaman. Plagiarizm 0 chiqarib beradi. Endi o'quvchi demak plagiarizmdan ham qutulib qolishi mumkin bo'lyapti hozirgi kunda. O'zbekchasini yozgan holda u o'zi inglizchasini yozayotgani yo'q o'quvchi. O'quvchi o'zi inglizchasini yozayotgani yo'q. O'quvchi mehnat qilayotgani yo'q. O'zbek tilida bor narsani yozayapti-da, ingliz tilida Google Translate yozgan zahotda soniyalar ichida tarjima qilib beradi va o'quvchi uni menga yuboradi. Bo'ldi. Men plagiarizmdan ko'rolmaganimdan keyin, demak uni men o'quvchi o'zi yozganligiga 50% ishonchga majburman. Endi o'zbek tilida ham yoza olmaydigan darajadagi o'quvchi bo'lishi mumkin. Hattoki o'zbek tilida yoza olmaydigan o'quvchi u nima qiladi? U mana bu yo'lni tutadi. ChatGPT. O'quvchi yozadi. 250 words essay on movies sent yazışta başladı. Tayyor inşamız okuyucu bunu aladı çünkü ben bunu Word'da yubarışını talep edemem. Copy Word'da saxlayın qıladı. Hop, 20 şriftdə bolsun deyəndən, kalibri bolsun deyəndən saxlayın qıldı. Etəlik save as movies. Essay. Qaramızda yubara dedi. O'quvchi bunu menga yuboradi. Yuborgandan keyin o'z-o'zidan men nima qilaman? Buni grammaliga qo'yishim kerak. Bolaga ko'chirganligini isbotlash uchun. Xo'p, movies essay grammalini ochaman. Akademik versiyada tekshiraman. Plagiarizmga qo'yaman. Millionlab veb-saytlarni tekshirib chiqadi. Qaysi veb-saytdan qaysi narsa olinganligini bilish uchun va o'z-o'zidan 10% plagiarizm deb ko'rsatdi mana. Va qayerdan olinganligini ham aytibdi. 4% mana shu veb-saytdan olingan, 3% bundan, 3% bundan deydi. Xo'p. Bu bilan 10% nima qildi? Ustoz, men qolgan joyini o'zim yozganman deydi. Qolgan joyini o'zim yozganman deb turib olgandan keyin, xo'p. Men aytaman, xato chiqmadi deyman. Ikkinchi etapda inshoingda xato chiqmadi deyman. Inshoda xato chiqmagan, haqiqatdan grammatik xato yo'q. 10% ko'chirilganligiga, mayli 10% ko'chirilgan bo'lsa 90% o'zim yozganman-ku deb meni ishontirdi. Meni ishontirgandan keyin endi xatoni o'zi sun'iy ravishda paydo qilishni boshlaydi. Masalan, s topib tashladi. Xo'p. Tuvini olib tashladi keyingi safarga. Xo'p, Z'ni olib tashladi. Mana bu yerdagi S olib tashladi. Go'yoki o'quvchi o'zi yozgandek qilib menga ishontirmoqchi. Z'ni qo'ydi Z'ni o'rniga. Xo'p, menidan oldin keyin I'ni ham qo'shib qo'ydi. Go'yoki inson yozgan, inson faktori xato qiladi. Conclusiondagi S olib tashlaydi. Xo'p. So, time bo'lib qoladi mana. Next time emas, time bo'lib qoldi. Mana endi ozgina o'quvchi yozgan, ya'ni ingliz tilini endi o'rganib boshlagan o'quvchi yozgan inshoga o'xshadi.
مثلا من بیرده می اعتمد از خوششین کرده ده. اگر بلمسم ستایل دن بلب قولا دیگن استاز بومسم میم منشونی حاضر سیزمه قولم او قوچه شو بلن نیچه آی نیچه یل اقصه شونچه یل استازنه الدب اوزنه علمه دن برکنی کت قذب شو بلن عمرنه اتقوز بارشم ممکن خطاک انده uchinchi bosqichda men o'quvchini ko'chirganligini qanday isbotlayman? Mana shu insho uni inshosi emas, balki bu ko'chirmachilik ekanligini qanday isbotlayman? Unda style menga yordam beradi. Masalan, ingliz tilini o'rganishni boshlagan odam qanday qilib shunaqa insho yozishi mumkin degan savolni qo'yaman. Masalan, movies have been a popular form of entertainment for decades, captivating audiences. Captivating o'ziga jalb qilgan holda tinglovchilarni degan gap o'zbek tilida zo'rg'a aytiladigan gapni o'quvchi ingliz tilida yozyapti. Birinchi bilgan joyi mana shu yerda bo'ladi. With a unique storytelling, stunning visuals qayerdan oldi? And unforgettable characters. Characterni qayerdan oldi? With the evolution of technology, movies have been more advanced with breathtaking special effects and immersive audio experience that transport viewers to different worlds. Ana, transport viewers degani olib boradi. Ya'ni tomoshabinlarni har xil dunyolar va har xil davrlarga olib boradi degan ibora bu. Olib boradi nimaga? Carry demayapti. Aynan transport degan so'z ishlatyapti. One of the greatest appeals of movies. Appeal degan so'zni qayerdan oldi? Jozibat degan so'z. U uncha odam ishlatmaydi, uni o'zbek tilida ishlatmaymiz hattoki. The ability to evoke emotions and provoke thoughts. Evoke bilan provoke va o'zini joyida ishlatilishi bu o'sha 7-8 plus darajasida yozadigan inshoni darajasida yozadigan odamni inshosi bu. Bu chakana insho emas. Mana shundan keyin bilganimdan keyin aytaman. Bunaqangi inshoni siz yoza olmaysiz deyman. Bunaqa inshoni chunki men emaklab yozaman. Ancha mehnat qilib, ter to'kib, vaqtim ketib, yaxshigina unga kuch sarflab, mana shu 25 yillik tajribam bilan mana shunaqa inshoni yozasam ekan, bu katta gap. Mana shu 3ta, 4ta, 5ta bosqichdagi yolg'on kazzoblik bilan o'quvchilarimiz, shogirdlarimiz, farzandlarimiz hozirgi vaqtda ustozlarni aldash orqali barakasini ketkazyapti. Ota-onasini aldash orqali ularni duosidan bebahra qolishyapti. Mana shu narsadan ogohlantirmoqchiman. Xo'p, unda bu narsalar nima uchun kerak degan savol paydo bo'ladi. Masalan, boyagi Google Translate. Google Translate nima uchun kerak bo'lishi mumkin? Aytaylik, Hindistondan bir insonga xat keldi, farzandining sog'ligi masalasida. Bu inson hozir farzandini yuragini davolashi kerak. Kimga yalinadi? Undan ko'ra o'sha yerdagi narsani o'sha Google Translate ga yozadi, Google Translate tarjima qilib beradi. Bir shartnoma keldi chet eldan, biznes shartnoma keldi. Kimga yalinadi uni? Vaqtini ketkizib kimga olib boradi uni? Undan ko'ra o'sha Google Translate ga beradi, u tarjima qilib beradi. O'zini yozmoqchi bo'lgan narsasini ham Google Translate da o'zbek tilida yozaveradi. Xohlasa Xitoy tili, xohlasa turk tili, xohlasa rus tiliga Google Translate tarjima qilib beradi va uni olib u bilan yozishib, biznes hamkorliklar qilish mumkin. Bu yaxshi tomonlari. Chat GPT nima uchun kerak deyishingiz mumkin? Chat GPT bu mustaqil IELTS'ga tayyorlanayotganlar uchun kerak. Bu juda ham foydasi katta. Masalan, bir o'quvchi o'zini inshosiga o'zi baho bera olmayapti. Har safar insho yozganda o'ylayaptiki, men bu safar aniq 8 ga yozdim inshoni deb o'ylayapti. Lekin chat GPT ga o'shani beradi-da, correct is my errors deydi. Xatolarni, mistakes deydi. Xatolarimni tekshirib ber desa agar, sen mana bunday yozdingmi? Men bunday yozgan bo'lardim deb tekshirib berishi mumkin. Yoki uni grammarli ham qilib beradi. Grammarli o'zi suggest qiladi, takliflar beradi. Juda ham chiroyli takliflari bor grammarlini. Masalan, bu yerda bo'ldi, plagiarizm tekshirib bo'ldi. Shunday joylarda, masalan, bu yerda endi xatolar kamdi. Shuning uchun bu yerdagi bu yerga suggestion bera olmayapti, chunki haqiqatdan yuqori darajadagi yozilgan insho. Lekin sal bundayroq inshoni oladigan bo'lsak, u o'zi suggest qiladi. Boyagi inshomizdan birortasini olamiz. O'zimni o'quvchilarim yozgan inshalardan birortasini olamiz. Essays.
Xo'p. Masalan, hosila qizimizni insho sinovlaylik uchun qanaqangi suggestlar beradi? Akademik tekshir dedim. Tekshirdi. Xo'p. Given is a diagram ana. Unaqa dema, diagram presents desang yaxshiroq emasmi debdi. Looking at the diagram. Looking at the diagram deyishni o'rniga boshqa versiyalar masalan. Xo'p, keyingisi. Mana ko'klar suggestion bera olaman degan joylari. Umuman buni o'zgartirib, mutlaqo boshqacha qilib yozib berdi. Xo'p. Bu yerda a lot of gifts degan masalan. Many gifts deyaver deyapti bu yerda. For example, there are many gifts that might be beneficial bo'lish kerak. Almost all people. Safe. Xo'p. And it can make ni olib tashladi o'rniga which can make them very happy de. And bilan itni olib tashla, virgul qo'y, whichli qilib, extra information close qil deyapti mana bu yerda. Mana shunaqangi yaxshi-yaxshi tavsiyalar beradi. Grammarli ham, undan tashqari ChatGPT ham mana shunaqangi ajoyib-ajoyib suggestionlar beradi. Va bular qandaydir ma'noda ustoz vazifasini bajaradi. Ustozki uncha-muncha emas. Nimaga? Chunki butun dunyodagi ustozlarni butun ilmlarini qaymog'i jamlangan joy. Internet butun ilmlarni qaymog'i joylangan, jamlangan joy. Shuning uchun bu narsalardan to'g'ri foydalanishimiz kerak. Farzandimiz xonasiga biqinib olib, svetni yoqqan holda soatlab o'tirgani, o'shancha vaqt u ingliz tilini o'rganyapti, ilm olyapti degani emas. Yoki vaqtini to'g'ri o'tkazyapti degani emas. Farzandimizni ko'proq nazorat qilishimiz kerak. Farzandlarimizni tarbiyalashimizda nazorat qilib, ularni ilm cho'qqilariga olib chiqishimizda Alloh yor va yordamchimiz bo'lsin.